Olimlar tomonidan olib borilgan bir necha yillik tajribalar natijasida tarkibida kofein va boshqa moddalar bo'lgan ichimliklar bolalar va o'smirlarni semirib ketishga olib kelishi aniqlangan. Shuningdek, bu kabi ichimliklar o'smirlarning miya faoliyatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatar ekan. Har yili viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xodimlari tomonidan har bir maktabga ayniqsa bolalar uchun taqiqlangan mahsulotlarni ro'yxati berib o'tiladi va men o'ylaymanki, o'sha maktablarda yoki bog'chalarda rahbarini o'zi ayniqsa shu holatni nazoratga olishi kerak. Ayniqsa o'sha energetik ichimliklar, gazlangan ichimliklar noto'g'ri saqlanishi natijasida ichkaridagi miqdori buzilishi natijasida ertaga bizani bolajonlarimizda har xil surunkali kasalliklarga va har xil xastaliklarga olib kelishi mumkin. Oziq-ovqat mahsulotlarining sifati va xavfsizligini ta'minlash eng dolzarb masalalardan biri bo'lib, bu haqida qonun qabul qilinganiga ham ancha bo'ldi. Mazkur qonun talablariga ko'ra sifati kafolatlanmagan, ishlab chiqaruvchisi noma'lum, qonunda belgilangan tartibda muhrlanmagan mahsulotlarni sotish taqiqlab qo'yilgan bo'lsa-da, ayrim xususiy tadbirkorlar tomonidan hanuzgacha sifatsiz mahsulotlarni tayyorlash va sotish hollari davom etmoqda. Endi bayram arafasi, hozir xohlaymizmi, xohlamaymizmi, baribir o'shanaqa ichimliklar bo'ladi. Men xalqimizga shuni tavsiya qilgan bo'lar edim. Agar o'shani sotib olayotganimizda ham eng birinchi o'shani yaroqlilik muddatiga e'tibor beraylik. Sirog'i o'tib ketganmi yoki sirog'i bormi? Saqlanish sharoiti, agar u 5 gradusdan 10 gradusgacha bo'lsa, u biz olayotgan ichimlik qanaqa temperaturada saqlanyapti o'zi talabga javob beradimi yo'qmi? Agar imkoni bo'lsa, men o'sha rangli va rangsiz gazlangan ichimliklarga nisbatan o'zimizda oddiy tabiiy soklar bor-ku, o'shalarni tavsiya qilgan bo'lardim. Yurtimizga kirib kelayotgan yangi yil munosabati bilan xonadonlarda yoziladigan dasturxonga vitaminlarga boy, tabiiy, sifati va xavfsizligiga ishonchingiz komil bo'lgan oziq-ovqatlardan foydalaning. Zero, siz va oilangiz sog'lig'i butun jamiyat sog'lig'i demakdir.